Bishkek va O'sh uzoq yillardan beri qaysi shahar eng go'zal hamda eng katta archa yasatadi degan ma'noda norasmiy musobaqalashib kelayotganiga qaramay, Qirg'izistonning ayrim shaharlarida hokimlar yangi yil archasini bezatishdan voz kechdi. Mavzu tafsilotlari bilan mikrofon oldida Elmurod. Qirg'iziston poytaxti Bishkek va janubiy poytaxt maqomiga ega O'sh ko'p yillardan beri yangi yil bayramida kim eng go'zal va baland archani yasatadi deb musobaqalashib keladi. Bu yil archaning balandligi bo'yicha O'sh g'olib keldi desak bo'ladi. O'shda 30 metrli archa yasatildi. Bishkekda esa archaning uzunligi 25 metr bo'ldi, biroq archaning bezatilishi bo'yicha g'oliblik Bishkekka nasib qildi. Qirg'izistonning ikki yirik shahri o'rtasidagi musobaqalashuvga qaramay, mamlakat ning ayrim tumanlarida mahalliy hokimiyatlar archa bezatishdan voz kechdi. Jumladan O'sh viloyatining O'zgan shahrida 3 yildan beri yangi yilda archa yasatilmaydi. 3 yil bo'ldi bu tege sentral plochka balatni qo'ymay qoldi. Biz yangi yil bayramida archa yasatmay qo'yganimizga 3 yil bo'ldi. Yangi yil bayrami bizning xalqimizga majburan singdirilgan bayram edi va bu bayram xalqimiz orasida ommalashmadi. Biz bu bayramni bizga boshqa millat tomonidan nishonlash majbur qilingan tadbir deb hisoblaymiz, dedi O'zgan tuman hokimi Attoqur Tajibayev. Botken viloyatining Qadamjoy shahrida esa yangi yil munosabati bilan shahar bosh maydonida yasatilgan archa noma'lum shaxslar tomonidan buzib ketildi. Bu voqea xabarlarga ko'ra 27 dekabrda sodir etilgan. O'sh viloyat qozisining o'rinbosari Nurbek O'rinboyev qadam joyida archa buzib ketilganini qo'llab-quvvatlashini aytdi. Paydalib kelayotgan yer yo'qda bu narsani bunday eshitganda. Ziyonli jihatlarni ola turgan bo'lsa o'shol eng to'xtalgan narsa isrofgarchilik, ichimlik. Agar ziyoni yo'q bo'lsa islom milliy bayramlarni nishonlashni taqiqlamaydi. Yangi yil bayrami har tomonlama odamlarga ziyon. Masalan, dasturxon tuzash uchun katta mablag' sarflanadi, ichkilik ichiladi, zinokorlikka yo'l ochiladi. Shuning uchun bu bayramni nishonlamay qo'ygan yaxshiroq. Biroq kim bu bayramni nishonlagisi kelsa, ularga to'siq bo'la olmaymiz. Ayni paytda yasatilgan archalarning buzib ketilishini biz qo'llab-quvvatlaymiz, dedi qozi o'rinbosari. Qirg'iziston prezidenti Almazbek Atambayev esa prezident archa bayramiga yig'ilgan mingdan ortiq bolani tabriklar ekan. O'shalar hozir bu bizning bayramimiz, o'tib bayramimiz, Navro'zni, yangilarga chiqqanlar. Yangi yilni, Navro'zni bizning bayram emas deb qarshi chiqayotganlarga yo'l bermasligimiz lozim. Bu Qirg'izning tarixidir, dedi Almazbek Atambayev. Qirg'izistonda so'nggi 20 yildan beri yangi yil va Navro'z bayramini nishonlashga qarshi bo'lganlar bilan bu bayramlar tarafdorlar o'rtasidagi bahs-munozaralar davom etib kelmoqda. Din ulamolarining ko'pchiligi ham oshkora ravishda yangi yilni bayram qilmaslikka da'vat etib keladi.